Yani şunca targ'ibotchilardan keyin shu holat yuz berdi. Jinoyatchilar pul bor deb o'yladi. Men asosan ayollar bilan ishlaganim uchun ayollarga tushuntiryapman. Pensiyaga nafaqaga chiqqandan keyin. Birinchi navbatda ishlikdan kelib chiqqan ularning hammasi. Qotillik alomatlari bilan topilgan. Tanib so'roq qilinganda qo'shnisi ekanligini. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi. Xalqimizda yerni suv buzar, elni gap buzar degan juda ajoyib naqlimiz bor. Gap tufayli do'st birodarlarning, aka-ukalarning, qarindosh urug'larning eng asosiysi yaxshi oilalarning buzilib ketishi juda dahshatli hol. G'arazli mishmish gaplarga hech qachon ishonmaslik kerak. Sababi bunaqangi gaplar ilon va chayonning zahridan ham yomon. Andijon viloyati Izboskan tumanida sodir etilgan jinoyatning kelib chiqishida ko'nglini shaytoniy hislar egallagan yon qo'shnisining jinoyatchilarga bergan ma'lumoti sabab bo'lgan. ...2022 yılının 27. April günü İzboskan tumani içki işler bölümüge haber kılıştı. Tuman merkezdeki Qashqarlik mahallesi Naqshband ko'chasi 19. uyunun birinci xonadonida yaşavçı 1938 yılda tug'ilgan Muhammed ve Lucia Gumarovnani kimdir öldürüp ketibdi. Zudlik bilen tergov guruhi tuzilib voqea joyiga chiqildi. Yil 27 aprel günü saat 15:00'larda İzboskan tumani Qashqarlik mahallasi Naqshbandi ko'chasi 19. uy 1-chi xonadonda yashovchi Muhammed va Lucianing jasadi yashash uyining yotoqxonasi pol qismidan qotillik alomatlari bilan topilgan. Mazkur holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. Tergov guruhining oldidagi birinchi vazifa murdaning shaxsiga oid ma'lumotlarni aniqlashga qaratildi. Ma'lum bo'lishicha, jabrlanuvchi marhuma Lucia Muhammedova keyingi paytlarda odamlarga foizga pul va tilla taqinchoqlar berib, sudxo'rlik bilan shug'ullanib kelgan. Buni marhumaning uydan olingan qarz daftaridagi oldi-berdilar isbotlab turardi. Ammo tezda jinoyat izlariga chiqilmasa, tergov boshi berk ko'chaga kirib qolishi mumkin. Andijon viloyati prokuraturasi shoshilinch ravishda bosqinchilik va qotillik jinoyatlarini ochishga qaratilgan tezkor tadbirlar rejasini ishlab chiqdi. Tergov guruhiga viloyat prokurori Sirojiddin Eshquvatovning o'zi boshchilik qilib, har bitta tergov taxminlari sinchkovlik bilan birma-bir tekshirib chiqildi. Surishtiruv qidiruvni huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlari hamkorlikda olib bormas ekan, biror natijaga erishish qiyin. Ha, har bitta jinoyatni ochish igna bilan quduq qazishdek juda ham mushkul ish.
Bunday paytda mashhur isquvar Sherlok Holmes ham ishni nimadan boshlashini bilmay bosh qashlab qolishi turgan gap. Ana shunday jumboqli jinoyatlar prokuratura xodimlari uchun eng katta sinov vazifasini o'tab beradi. Biroq olma pish og'zimga tush qabilida ish ko'rib, qo'lni qovushtirib o'tirib bo'lmaydi. Tergov taxminiga ko'ra, shu Muhammedova Lutsiya Gumarovna ismli ayol shu foiz asosida fuqarolariga pul mablag'lari berib turar ekan, garovga qo'yib, tilla taqinchoqlarini. Shundan kelib chiqib, tergov taxminlari ishlab chiqildi, kimlar bo'lishi mumkin. Birinchidan shu garovga qo'ygan shaxslar, uyida tilla taqinchoqlari borligini bilgan shaxslar, yaqin qo'shnilari, shun bilan tezkor surishtiruv yo'llari bilan aniqlik kiritdik holatga. Xalqimizda chini bilan yig'lasang so'qir ko'zdan yosh kelar degan gap bor. Tergov guruhi shu kunning o'zidayoq Izboskan tumanini keng qamrovli kuzatuv ostiga oldi. Tuman shahar hududlaridagi mahallalarga profilaktika inspektorlariga ko'rsatmalar berildi. O'qish va ish bahonasida boshqa shaharlarda yurganlar va kelganlar ro'yxati olindi. Muqaddam sudlanganlar ro'yxati probatsiya xizmatidan olindi. Surishtiruv, qidiruv ishlari viloyat bo'yicha olib borildi. Ichki ishlar bo'limlariga, post patrul va jamoat tartibini saqlash xizmati xodimlariga alohida topshiriqlar berilib, shubhali shaxslarga oid ma'lumotlar bazasi shakllantirildi. Tergov guruhiga jinoyat izlariga chiqishda o'sha kuni baxtga qarshi kuni bilan yomg'ir yog'ib turgani anchayin qiyinchiliklar tug'dirdi. Ammo kechga borib jinoyatchilar o'zlarining g'arazli maqsadlarini amalga oshirish uchun hamda jinoiy izlarini yo'qotish maqsadida aynan xuddi shunday yomg'irli kunni tanlashgan. Natijada Madrahimov Sherzodbek To'xtasinovich shu ko'chada yashovchi qo'shnisi gumon qilinib Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlandi. Ushlanib so'roq qilinganda u ko'rsatmasida qo'shnisi ekanligini, shu Muhammedova Lutsiya Gumarovnani keyin qo'shnisini uyida shu oldindan tanish bo'lganligi uchun tilla taqinchoqlari borligini, ko'p miqdorda pul mablag'lari borligini, ya'ni pul mablag'larini sandiqqa solingan holatda shu o'zini yashash uyida saqlanishi to'g'risida Madrahimov Sherzod o'zini tanishi bo'lgan Tojiboyev Bobur Mirzo ismli shaxsga xabar beryapti. Shu vaqtda shu kunlarda ularni ko'rsatmasiga ko'ra Bobur Mirzo shu ich qayt ishlamasligi sababli shu jinoiy yo'llar bilan daromad orttirishni o'z oldiga maqsad qilib shu jinoiy rejalar tuzib yurgan ekan. Aslida hammasi 2022 yil 18 aprel kunidan boshlangan edi. 1985 yil tug'ilgan Bobur Mirzo Tojiboyev 1979 yilda tug'ilgan Sherzodbek Madrahimov bilan ko'rishib, 4-5 so'm puli bor odamlarning uyiga o'g'irlikka kirmoqchi ekanini aytib qoladi. Gap orasida Sherzodbek Madrahimov qo'shnisi Lyusiya Muhammedova odamlarga foizga pul berib kelishini, uyida 50 ming dollardan ziyod puli bo'lishi mumkinligini aytib beradi. Shu kundan boshlab ishsiz, betayin Bobur Mirzo Tojiboyev kampirning pullariga ega chiqish haqida o'ylay boshlaydi.
So'ng mahalladoshi Abdushokir Qosimovga shu niyatini aytib, ko'ngliga qo'l solib ko'radi. Bosqinchilik jinoyatini sodir qilish to'yga boraylikday yangraydi. Chog'i yana bir yigitni jinoyatga jalb qiladi. Tojiboyev Bobur Mirzo o'ziga tanish bo'lgan bir sherik qidirgan shu jinoyat sodir qilish uchun. Dastlab shu Madrahimov Sherzoddan ma'lumotlar to'liq olgan. Kim yashaydi yani u uyda. U uyda Madrahimov aytishi bo'yicha, Bobur Mirzoga aytishi bo'yicha onasi bilan Muhammedova Lutsiya bilan yakka farzandi yashashligini, farzandi yonidagi shu maktabda o'qishini, maktabda chiqib ketgan paytda shu ertalab chiqib ketib kechki payt qaytib kelishini shu vaqtlarda mo'ljallab aytib bergan. Shunga asosan keyin Bobur Mirzo o'ziga sherik qidirgan. Sherigini shu o'zi bilan birga bitta mahallada yashovchi oldindan tanish bo'lgan Qosimov Abdushokir degan ismli shaxsni topib, uni ham qiziqtirgan jinoyat sodir etish. Qosimov Abdushokir ham 92-yilda Izboskan tumanida tug'ilgan. U ham o'sha paytda vaqtincha ishsiz bo'lgan, ishlamagan chiqdi. Keyin o'zlari o'zaro kelishib, shu jinoiy reja tuzishib, jinoiy rejaga asosan shu Muhammedova Lutsiyaning uyiga kirishmoqchi bo'lishdi. 2022-yil 27-aprel kuni ertalab soat 7:30larda Abdushokir Qosimov Izboskan tumanida yomg'ir yog'ayotgandan foydalanib qolish maqsadida o'ziga avvaldan tanish bo'lgan Obla Berdi Mirzayevga bosqinchilik jinoyatini sodir etish uchun qulay payt keldi deb xabar beradi. Bobur Mirzo Tojiboyev esa Lyusiya Muhammedovaning o'g'li maktabga ishga chiqib ketganligini tanishlari orqali bilib beradi. Qariya uyda yolg'iz qolganini bilgan jinoyatchilar Abdushokir Qosimov, Bobur Mirzo Tojiboyev, Sherzodbek Madrahimov hamda Obla Berdi Mirzayevlar tuzilgan rejaga asosan jinoiy maqsadlarini amalga oshirishga kirishib, soat 8dan 10 daqiqa o'tganda Obla Berdi Mirzayev boshqaruvidagi Matiz rusumli davlat raqami belgisi 60R051KA bo'lgan avtomashina oldi va orqa davlat belgilarini yechib olib, aylanma yo'llar orqali Lyusiya Muhammedova yashab kelayotgan Poytuq shahar Qashqarlik mahallasi Naqshband ko'chasidagi ko'p qavatli uyning oldiga borishib, sheriklari Bobur Mirzo Tojiboyev va Obla Berdi Mirzayevlar kelishuv asosida uy atrofini kuzatib turishadi. Abdushokir Qosimov barmoq izlarini qoldirmaslik maqsadida qo'llariga tibbiy va matolik qo'lqoplar kiyib, hodisa joyi yaqinidagi bankning tashqi qismidagi kuzatuv kamerasiga tushib qolmaslik uchun boshiga kepka kiyib, yuzini soyabon bilan to'sib, tibbiy niqob taqqan holda Lyusiya xolaning eshigi ochiqligidan foydalanib, uyga g'ayriqonuniy ravishda kiradi. Jinoiy sherigi Sherzodbek Madrahimov bergan ma'lumot asosida 50 ming AQSh dollarini qidira boshlaydi. Uydagi sandiqlarni ag'dar-to'ntar qilib, pul axtara boshlaydi. Shovqin-surondan uyg'onib ketgan Lyusiya Muhammedova odamlarni chaqirishga boshlaydi. Abdushokir Qosimov shovqinni bostirish uchun kampirning bo'ynidan qattiq bo'g'ib olib, yerga yiqitib, duch kelgan joyiga urib do'pposlab, hayoti uchun og'ir tan jarohatlari yetkazib, fuqaro Lyusiya Muhammedovani o'ldirib, hodisa joyidan qochib ketadi. Shu paytda Muhammedova uyg'onib qolgan. Uyg'onib qolib, uyga o'g'ri kirganligi haqida qorovul, qorovul deb baqirgan vaqtda Qosimov Abdushokir nima qilishni bilmasdan Muhammedova Lutsiyani orqasidan borib, uni ayol ojizligidan foydalanib, qo'lqoplar bilan orqasidan bo'g'ib, Muhammedovani yerga yiqitib,
Uni ko'rsatmasiga ko'ra bo'g'ib yiqitganligini aytgan, lekin dastlabki tergovda tayinlangan sud tibbiy ekspertizasining xulosasidan Muhammedovada ko'plab tan jarohatlari, yuzlarida suyaklarini 7-6 qovurg'alarini sinishi aniqlangan. Aynan shu tan jarohatlari natijasida vafot etganligi ma'lum qilingan. Ana xolos. Taqdirning beshafqat o'yinlarini qarang. Jabrlanuvchi marhuma misqollab yiqqan tillalari foizga pul berib, sudxo'rlik qilgani boshiga balo bo'lib, bugun o'z ajali bilan o'lim topmay, qotillik qurboni bo'lib o'tiribdi. Mashoyixlar aytganidek, ortiqcha mol dunyo hamisha odamzod boshiga g'am kulfat keltirgani ayni haqiqat. Jabrlanuvchi marhuma Lyusa Muhammedovaning yon qo'shnisi Sherzodbek Madrahimov o'g'ri va bosqinchi bolalarga ma'lumot bermaganida, uyida 50 ming AQSh dollari bor demaganida fojiali o'lim topmasdi. Yana bir gap. Gilam sotsang, qo'shningga sot. Bir chetida o'zing o'tirasan. Qo'shning ko'r bo'lsa, ko'zingni qisib o't degan hayotiy maqollar asrlar osha yashab kelayotgani ham bor gap. Lyusa Muhammedovaga nisbatan sodir etilgan qotillik jinoyatini ochish yuzasidan tezkor tergov guruhi tuzildi. Biz ushbu jinoyatni ochish maqsadida 3-4 ta taxminlar asosida rejalar ishlab chiqildi. Birinchisi, muqaddam sudlanganlar tomonidan sodir etilgan bo'lishi mumkinligini inobatga oldik. Ikkinchisi, yaqin qarindoshlari tomonidan sodir etilgan bo'lishi mumkinligini. Uchinchisi, Lyusa Muhammedova foizga pul berish bilan shug'ullanayotganligini aniqladik. Shu foizga pul olgan shaxslar tomonidan sodir etilgan bo'lishi mumkinligini ham inobatga olib, surishtiruv ishlari olib borildi. Olib borilgan surishtiruv ishlari davomida qo'shnilari video kuzatuv kameralari ko'tarildi. Qo'shnilar bilan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida qotillik sodir etgan jinoyatchilarni shaxsini aniqlashga erishildi. Ha. Sudxo'rlik hamma zamonlarda qoralangan. Diniy va dunyoviy qonunlarda ham foizga pul bergan shaxslar hech qachon o'z ajali bilan o'lmagan. Marhuma Lyusa Muhammedova qarigan chog'ida fojiali o'lim topgani mahalla ahlini chuqur qayg'uga soldi. Mahalla raisi, profilaktika noziri, mahalla maslahatchisi, yoshlar yetakchisi hamda hokim yordamchilari yuqori tashkilotlarga ishga joylashtirdik, kredit mablag'lari olib berdik, u qildik, bu qildik deb qog'oz qoralab hisobotlar uchun ishlashdan amaliy ishga o'tmas ekan, joylarda u yoki bu ko'rinishda dahshatli jinoyatlar sodir bo'laveradi. Dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining 31-sonlik qarori bilan 22-yil 10-yanvardan hokim yordamchisi lavozimiga tayinlangan bo'lsak, xo'p shu kungacha mahallada ishsizlikni kamaytirish maqsadida avval xatlov qilib, ishlash istagi borlarni ajratib oldik. Ishlash istagi borlar bilan birinchi navbatda ishlab, xo'p kredit olish istagi bor tadbirkorlik mas'ullari bo'lganlarni 41 nafariga kredit berib, ish bilan ta'minladik. Xo'p 45 nafar yer olish istagi bo'lgan, dehqonchilik qilish bilan band bo'lish istagi bor fuqarolarimizga yer berib, yer bilan band qildik. Xo'p 5 nafar ayollarimizga tikuv mashinasi xamir aralashtiradiganlar subsidiya asosida olib berdik. Xo'p jami bo'lib hozir shu kunga qadar 102 nafarini kredit olish, subsidiya va boshqa yo'nalishlar bo'yicha o'zini o'zi band qilib, ish bilan ta'minladik. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun ko'mak berdik. Xo'p, endi hozir shu kunga kelib 23 yilga o'tib, yana hozir 35 nafar ishlash istagi bo'lgan, mahallamizda ishlash istagini bildirgan fuqarolarimiz bilan ish olib boryapmiz, rejalashtirib oldik. Xudo xohlasa 23 yil davomida ular bilan ham ishlab, yana qolgan yo'nalishlari bo'yicha mahallada ishsizlikni bartaraf etish bo'yicha qo'limizdan kelgan hamma ishlarni olib boryapmiz. Ha, shuncha ishlayotganmisiz? Nega bu turda davom qilib hozir sabr qildingiz? Ko'rish ko'rmasiz bo'lmaydi ekan endi. Chiqyapti endi har zamonda, lekin birinchi navbatda ishsizlikdan kelib chiqqan ularni hammasi.
işsiz bo'lib yurgan fuqarolarimiz bilan gaplashganda shu narsani to'g'ri tushuntiryapmiz. Ishsizlikni oldini olish, nimaga qiziqishiga qarab turib yo'nalishini tanlab olyapmiz. Kimdir hunarga qiziqyapti, kimdir boshqa yo'nalish, qiziqqan kasbiga qarab turib shu fuqaro bilan ishlab, ishsizlikni oldini olib, kambag'allikni olib chiqish bo'yicha qo'limizdan kelgan hamma ishlarni qilyapmiz. Endi biz Qashqadaryo mahallamizda shu bas hodisa yuz berdi. Biz bundan oldidan mahalla raisi, hokim yordamchisi, mahalla uchastkovoyi, o'zim yoshlar yetakchisi mahallalarda targ'ibot ishlarini olib borganmiz. Endi shuncha targ'ibot ishlaridan keyin shu holat yuz berdi. Endi biz bundan juda qattiq qayg'udamiz. Hozirda biz bu ish o'tgandan keyin yana ham mana shu targ'ibot ishlarini, kechki nazorat ishlarini, hali volontyorlik guruhim bor, qalqon guruhim bor mahalla yoshlari bilan. Shularni shu domlamiz orasini mahallalarga kirib, kechpay tadbirlarda yuribmiz. Hozirda mahallamiz tinch, yaxshi. Hozirgi kunda xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha mana uyda o'tirib qolgan ayollarni iloji boricha mana xususiy korxonalar, o'qimaganlarda asosan uyda o'tirganlarimiz xususiy korxonalarga tikuvchilik bo'yicha agar uydan chiqmagan holatda ish faoliyati ish qilmoqchi bo'lsa, tikuvchilik subsidiya asosida tikuv mashinalari beryapmiz. O'quv kurslarimiz bor, pazandachilik, tikuvchilik bo'yicha shularga borib, o'qitib, ish bilan ta'minlayapmiz. Men asosan ayollar bilan ishlaganim uchun ayollarga tushuntiryapmiz. Pensiyaga, nafaqaga chiqqandan keyin nabiralarga qarab, agar nabirasi yo'q bo'lsa, o'ziga qarab o'tirishini maslahat beryapmiz. Bundan oldin ham yetkizib yurardik. Endi bunday ashyo holatdan keyin ham yig'ilishlar o'tkazdik. Har bir ko'chaga, har bir xonadonga kirib, yashash xonadonida o'zlarini xushyorligi, mahallabay, fuqarobay holatda ish olib boryapmiz. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, yoshlar bo'yicha birgalikda har bir xonadonga kirib, vizitkalar tarqatyapmiz. Shu foizga pul berayotgan fuqarolarni aniqlab, ularga bo'lgan hodisani tushuntirib, bunda ish qilishligi noto'g'ri, foizga pul berishligi noto'g'riligini tushuntirib, ish tashkil qilyapmiz. Qolaversa, hali avtomashina oldi-sotdisi bilan shug'ullanuvchi fuqarolarni ham xonadonlariga kirib, ularga ham sababi ularni ham ko'chada yurgan jinoyatchilar pul bor deb o'ylaydi. Shuning uchun ularga nisbatan ham shu ogohlantirish ishlari olib boryapti. Asosiy qomusimiz Konstitutsiyamizning 24-moddasida yashash huquqi har bir insonning uzviy huquqidir. Inson hayotiga suiqasd qilish eng og'ir jinoyatdir deb belgilab qo'yilgan. Bas shunday ekan, hech kim birovning joniga qasd qilishi mumkin emas. Qonunlarimizda jinoyatlarga nisbatan keskin choralar ko'rish tegishli moddalar bilan mustahkamlab qo'yilgan. Andijon viloyati prokuraturasi tergov guruhi jinoyat izlariga chiqishi uchun bir hafta tinimsiz ishladi. Izlandi. Har bitta holatga huquqiy baho berildi. Jinoyatchi tergov yakuniga ko'ra Qosimov Abdu Shokirga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi qotillik jinoyati va 164-moddasi 4-qismi abandi bilan bosqinchilik jinoyatini sodir etganlikda ayblov e'lon qilindi. Madrahimov, Tojiboyev va Mirzayevlarga nisbatan esa O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 4-qismi abandi va 241-moddasi 1-qismi bilan ayblov e'lon qilinib, jinoyatchi ayblov xulosasi bilan sudga yuborildi. Ha. Jinoyat baribir jinoyatda. U har qanday maxfiy ko'rinishda sodir etilmasin. Bir kun kelib, albatta ochiladi. Jinoyat ko'chasiga kirganlar borki, huquq idoralarini chalg'itish bahonasida turfa xil qing'ir qiyshiq yo'llarini izlab topishadi. Guvohlarni, daliliy ashyolarni yo'q qilish payda bo'lishadi va bunga biroz muddat erishadi ham. Ammo 5 barmoq barobar bo'lmaganidek,
bu dünyada egriyem, toğriyem yaşap yüreveradi. Cinayetçi ise albatta cezasını aladı. Mazkur cinayet işi, cinayetler boyunca 6 kişi tutuklandı tamamdan, hayatta körüp çıkıldı. Bundan taşkarı mazkur cinayet işi, Andijon viloyat sudida apellyatsiya tarafından körüp çıkılgan. Sud hukmiga asosan, Qosimov Abdushakir Halimjonovni, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97. moddasi 2. qismi VI bandlari, 164. moddasi 3. qismi V bandi bilan aybli topilib, unga uzr kesil 17 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Tojiboyev Bobomirzo, Abdusattarovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164. moddasi 3. qismi V bandini aybli topilib, unga 11 yil muddatiga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Madrahimov Shezodbek To'xtasinovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164. moddasi 3. qismi V bandiga asosan aybli topilib, unga 9 yil muddatiga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Shuningdek, Mirzayev Olaberdi Uraimjonov o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164. moddasi 3. qismi V bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir qilgan ayt aybli topilib, unga 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Mas'ul fuqarolar barchasi hozir jazo muddati o'tamoqda. Yuqorida so'zimizni bechizga yerni suv buzar, elni gap buzar degan bir maqol bilan boshlamagan edik. Qissadan hissa shulkim, bu dunyoda nima eksang, shuni o'rasan. Sudlanuvchilarning harakatlariga huquqiy baho beradigan bo'lsak, to'rt tovi ham aqli raso odamlar. Uyli, joyli, bola chaqali, birgina qo'shnining nojo'ya harakati tufayli bir qariya kampirning fojiali o'lim topishi kechirib bo'lmas katta gunohdir. Ammo to'rt nolg'ul yigitlarning uzoq muddatga qamalib ketishi undan da katta fojia. Qachondan beri odam bolasi qing'ir qiyshiq yo'llar bilan boyib ketgan? Qachondan beri birovning haqqi birovga buyurgan? Qachondan beri odamlar bolalariga harom luqma yedirib katta qilgan? Qachondan beri odamlar birovga baxtsizlik keltirib baxtli bo'lgan? Qachondan beri qo'lini qonga botirgan odam bolasi jazosiz qolgan? Ha, hamma zamonlarda ham og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar bir muddat ochilmay turishi mumkin. Ammo Andijon viloyati prokuraturasi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan bir-biriga bog'lanib ketgan bosqinchilik va qotillik jinoyatlari rad etib bo'lmas dalillar bilan to'liq o'z isbotini topdi. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.